Dostlar, neksi 2 hafta makinası. Neçinci yıl eki yılı? 2008 yıl yürgen kaç eken? 260 mi yürgen? Hop, salonlarımız yaxşı eken. Salonları görəmiz. Salonları çıraqlı halatda, yaxşı. Çıxovları qıb uygun eken, çıraqlı qılıb, orta görünüşləri. Burada da lüklər var eken, ne kişi? İkimizi. Yani lükləri. Lükləri Zavadski. Zavadski eken, lükləri yan. Bakan olsun, orası ne ki? Bagajlarını görəmiz. Metanları, 100 tali temir metan. Zapaskaları yangi eken. Çirik joyları yok, yaxşı holatda. Aka kraskalar qanaqa? Toza. Kraskalar toza ekan. Xo'p, motor qismlari, son strambler, konditsionerlari bor ekan. Akkumulyatorlari yaxshimi ekan? Lyuks konditsioner akkumulyatorlar pashti yangi ekan. Motor ko'rinishlari chotki hojoyda. Xo'p. Narxini 5700 so'rayapmiz. Aka variantga ham ilojisi bormi? Bankga beramiz. Bankga beramiz. Qancha qilishdi aka? 52 beramiz. 52 bermadik. 52gacha qo'shib berib yuboramiz. Ozgina qo'shib berib yuboramiz. Bank hisoblagan ham bo'lar ekan. Do'stlar, telefon nomerlaringiz 94lik. 94lik. 134 0061 qo'ng'iroq bo'lsa shu raqamlarga do'stlar. G'alati bo'lganini bilib men bo'pti. Do'stlar, navbatdagi Nexia 1 avtomashinasi. Xo'p, son strambler. Akkumulyatorlari yaxshi. Sostenas. Akkumulyator zo'r deyshyapti. Motorlari yaxshi. Kraskalari qanaqa? Qanotni juda bitnosi bor. Qanotni juda bitnosi bor. Arqa eshigining ruchka bazida betnochasi bor xolos. Aha. Yili nechchi ekan? 2004. 2004 yil. Yurgani qancha ekan? Yurgani 465 ming shunaqa. Yurgani 465 ming tiniq deyishyapti. Balonlari yaxshi holatda. Salonlarni ko'ramiz. Hop, salonlari, torpedalari ham yaxshi holatda ekan. Zavodskiy rul. Zavodskiy chexollari, orqa ko'rinishlari. Orqa bagajini ko'ramiz. Orqa bagaj, hop, metan. 90 tali manimchi metani, 90 tali. Metani nechta? 90 talimi? 100 tali. 100 tali ekan do'stlar. Zapaskiy baloni yo'q ekan. Bo'ldi. Xo'p, narxini qancha deyapmiz endi aka? Narxini endi qancha qilish? 4800 ni o'tib beramiz. 4800 ni o'tib beramiz. Qancha qilishdi bozor? Bozor qilishyapti aka. Qancha qildi? 4200 qildi. 4200 qildi. Qo'shsa berib yuborasiz. Qo'shsa beramiz. Variant bank. Nolu bor. Telefon nomeri 91lik. 693 77 71. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar do'stlar. Nexia 1 yaxshi holatda. Do'stlar, 2013 yil Lacetti Gentra qilingan. Toza mashinaga sepilgan ekan. Qilingan ekan. Balonlari yaxshi holatda. Yurgani qancha? Yurgani 200 mingdan oshib. 200 mingdan oshib. 3-chi pozitsiya desa. 3-chi pozitsiya do'stlar, avtomat, Pioneer magnitofonlar, galonkalar ham qo'yilgan ekan. Jenerator radnoy. Ko'rinishlari
Poli ilaq qo'yilgan ekan, chiroyli qilib. Qora rangdagi. Orqa kapotini. Orqa bagajni ko'ramiz. Hop, 100 tali ham metan. 100 tali temir metan. Zapaskasi yo'q. Zapaska olaverishavar ekan. Oldini ochaymi? Oldini bo'ldi, ana ol. Hop. Pultni pultlari mijikar pultlar qo'yilgan ekan. Bu joylari ham chiroyli qilib qo'yilgan ekan. Yuklari motorlarni ko'ramiz. 1.6 shakli. 1.6 yangi akkumulyator qo'yilgan, delka ora. 1.6 motor. Akkumulyatorlar yangi, delka. 4-chi paketli nemetan. 4-chi paketli nemetan. Mijikar pulti bor aka. Hop, mijikar pulti. Konditsioneri bor, a? Bor aka. Konditsioneri bor. Hop. Pulini qancha deyapsiz endi? Pulini aka 7700dan tushiringlar aka. 7700dan tushirasiz. Bank varianti yo'liga ilojisi bormi? Faqat naqd kerak. Yaxshi aka. Yurganini qancha dedik? 240 ming aka. 240 ming yurgan. Halol bo'l, 240 ming yurgan. Tozani qilingan aka mashinani. Toza mashinani qilingan. Xo'p, telefon nomerlaring? 90li 206 7477. 7477 shu nomerlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar do'stlar. Jentra qilingan Lacetti 2013. Kalte palte yemagan, toza mashina. Kalte yemagan, toza mashina qilingan. Qo'ng'iroq qilaverasizlar do'stlar. Do'stlar, Epica so'raganlarga 2008-yil Epica. Yurgani qancha edi aka? 156 000 bor yo'g'i yuribdi. Salonlari yaxshi holatda. Salonlarni ko'ramiz. Salonlari oyna ko'targichlar. Pozitsiyasi necha aka buni? 3-chi pozitsiya. Avtomat korobka do'stlar, magnitofon. Chixullari kojinniy qilingan ekan. Orqa ko'rinishlari. Lyuklari bor tepasida. Salon ko'rinishlari. Bo'lni avtomat koja salon. Kraskalari qanaqa ekan? Bagajida bor. Orqani ochib ko'ring. Orqa bagajini ko'ramiz do'stlar. Kraskasi faqat bagajida bor ekan. Qolgan joyi toza ekan, 100 tali temir metan. Hop, zapaska balonlarini ko'ramiz. Zapaska balonlari ham yaxshi holatda, 800 ga. Aka qancha qilishdi? Bozor so'rayapti. Qancha so'rashdi? 6.5. 6.5 qilishdi. Chi qo'shsa berib yuborasiz. Bank variant yo'llari. Anaqa yo'q. Faqat naqd. Dehqonchilik uchun kerak. Dehqonchilik faqat naqd. 8 so'rayapti. 8 000. 2800. Siz aytib o'ray aka. 99 li. 696. 65. 95-98. Qo'ng'iroq qilaverasizlar do'stlar, Epica. Do'stlar, navbatdagi Nexia 1 avtomashinasi. Son stramblyor ekan. Akkumulyatorlari yaxshi. Akkumulyatorlari yaxshi. Xo'p, konditsionerimiz yo'q ekan. Nechinchi yil? 96-yil. Balonlari o'rtachami? Yaxshi holatda. Salonlarni ko'ramiz. Birinchi pozitsiya. Salon holati. Chixullari chixul qadalgan ekan. Orqasini ko'ramiz, bagajini. Hop, 100 tali metan, temir metan baloni bor. Zapaska baloni ham bor ekan, damkrat ključ. Yurgani qancha ekan? 600 000dan oshgan yurgani. Kraskasi polni. Polni kraska. Hop, narxi qanaqa endi? 3800 kam bor. 3800 kam bor. Qancha qilishdi? 3300 qilishdi.
3300 kılıçtı. 3300'e koşsa, koşsa bir orası. Bir orada. Hop, bank variant bunlar ya. Yaplaşın orada. Telefon numarlayız. 91'lik 685 5951. Hop, şu numarlayı telefon kılı orasılar dostlar. Nexia 1. Dostlar, navbatdagi Nexia 2 maşinası. Qora rangdagi. Yili necha ekan? 9. 9. Konstram bile yürgen kanka? Yürgen 585. 585 mi yürgen? Balonları yakışık olabildiyken. Hop, salonlarını görüyoruz. Birinci pozisyondaki avtomaşina. Salon görünüşleri, çihullar kadar yeniken. Orta görünüşleri. Bagajı görüyoruz. Açılıp mı? Açılmadı. Oldu olsun. Hop, 100 tali temir metan. 90 tali. 90 tali mi? 90 tali eken. Peçe. Orjinal temirleri. Temir düşken joyları yok. Zapas kere damkere. Maşinanın görünüşü. Hop, motor kısımları son sıram biliyor. Akümülatörleri yaxşı mı ekan? Akümülatörleri yaxşı. Kamçılığı yok ekan. Hop, narxini qancha deyapsiz ekan? 4800'dan 30 beriladi. 4800'dan 30 beriladi. 2000 pulu borga banka qilib beriladi. Samarqandgacha bo'lgan chegaraga. Aha, variantga. Variantga. Bank qilib beriladi. Bank qilib beriladi. Banka. Kraska. Qanaqa ekan? Çap kanatta var mı? Üstte zinde var. Çap kanatta kaputta var. 4800 kanı var. Hop, telefon rakamdayız. 91'lik. 91'lik. 152. 82. 10. Navbatdagisi dostlar, Nexia 1 avtomashinasi. Hop, motor kısımlarını görüyoruz. Kanı bunu açıladigan joyi. Avvalda. Hop, son strambler dostlar. Akkumulyator. Soruyoruz holatini, motor kısımları. Akkumulyatör yaxshi mi? Akkumulyatör yaxshi. Kraskasi qanaqa? Kraska asvijit qilingan. Asvijit qilingan balonlari yangi ekan-a? Balonlari yangi, temir metan. 4ta balon yangi. Ha, bagajni ochib oling. Bagaj qismlari chiroyli qilib lin o'nimlar qo'yilgan ekan. Temir metan 100 taliga. 100 tali temir metan zapaskasi bor ekan. Xo'p. Aylana. Onun ko'rinishlari. Narxini qancha deyapsiz endi? 3000 ga berishmadi. Qo'shilsa berib yuborishlar bo'lar ekan. Hop. Telefon raqamlaringizni aytib yuboring. 91. 91lik. 141-237. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib gaplashishlaringiz mumkin bo'ladi do'stlar. Nexia 1